Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va biz muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar YouTube ishqibozlari va chorva arashan qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun hafta kuniga seshanba 12-sentyabr 2023-yil biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'ni oldamiz akalar. Bugungi video syomkamizda akalar toza arashanlar kelgan. Ashlarni ostilar chiroyli qilib syomka qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato kamchiliklari bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Videomiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib akalar. Kanalimizda mehmonlar bo'lsa o'ng tarafda qizil pasport tugmasi bor. Ana bir marta bosib kelsanglar, bizga obuna bo'lasizlar. Shunda biz chiqarayotgan mana shunaqa toza qonli qo'yiladi. Birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasizlar. Agarlar qaysi eshikdan chiqqanini ko'rdinglar, joyda ham tanigan bo'lsalar kerak, mana o'sha Elyor akamiz xonadan olamiz. Anchadan beri prokuror qilyaptilar, mana qo'yiladi bombarasini olib kelibdilar. Ishga ketdi endi. Qirg'izistonga ketdingiz? Ha, Bishkekga ketdim. Bishkekga ketdingizmi? Bir 10 kun bo'ldi, borib o'sha 10 kun yurdim. Gel, zorun terip geçmişsin aga. Yani ortaklar toy kılıçta, toylar hep kızı çekin terdi. Anca damla aldım bir de bomba video kılıçta. Yani, koyla da olma, gel bir bak ya, şunca alesin top giyen bizi. Hürmetli abone işte, o da zorlardan aga. O da küçülülerden aga, tavsiye yakalanırız aga. Hasan ne işte battı geliyor aga? Neşte neşte çıkardı canım video az video yemizde. Bundan ki yani 50'de var bu. Bundan ki yani 50'de ona yani, bora. Bişkeyden geldi. Bura Bişkeyden geldi. Jalabat'tan geldi, kuzulardan bora. Jalovatdan keyin qo'zilardan ham bor ekan. Kela bular soni 20 dona ekan. Kela bitta obunachimizga tavsiya qilamiz. Shu bitta qo'raygan. Hali kichigi bor ekan, kattasi bor ekan demaysizlar. Bir-biridan farq qilmaysizlar. Gulligini mana. Limuzinlari kelib, ilon boshlari. Kelami? Like'ni bosib turinglar, bo'lmasa chiroyli qilib syomka qilib beramiz, kela. Buni yoshlari qanaqa ilon ekan? Boshqasi 10 oylik bo'ldi. 10 oylik bo'ldi, o'zi bilinib turibdi. Bo'ylari ham 80 dan past bo'lmasa kerak. Yo, 80 dan. Hurmatli obunachilar, ko'ryapsizlar. 10 metrdan shuni olyapman mana uzoqdan ham ko'ryapsizlar qo'ylar qanday ko'rinyapti aka liniyasi bor ekan qatti qo'ylar ularni ham liniya bo'lsa ham bir yaxshi qo'chqor qo'shilgan ekanda qo'chqor figurani qaranglar qo'ylar sifati zo'r ekan qatti bir-biridan go'zal ekan haqiqatan endi maqtashardi Elbeja maqtorasiz siz qo'ydi deyishadi akalar Bale, maqtaydigan qo'ydi, maqtayman akalar. Maqtamaydigan qo'ydi, videoda shuni o'chirmasdan qimmat aytdingiz, arzon aytdingiz, to'g'risini aytilaveradi. Uzunligi qatta turibdi, urupdi. Kallalarini ham joniga. Razreslar ham. Bir yildan keyin mana shular urib bo'laveradi. Keyin uzunligini ham ko'ringlar akalar. Keyin bitta narsasiga ahamiyat beringlar, bular jun ichidek qo'yibasiz akalar. Mana shunisiga ancha farq qiladi akalar. Videoda juni bor qo'y akalar, ko'zlangim 2 millionlik qo'y ham juni bilan tursa 2.5 millionlik bo'lib ko'rinadi-da. O'zi juni buni o'smaydigan jundan ekan-da o'zi bular aka. Mana qaranglar ichida junligi ham bor, o'smaganda juni. Kichcha galdi bo'lib turibdi mana. Tulab ketgan dumbalar. Dastlabki qatgacha Elyor aka. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab bor, kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Aka 20 tani endi bitta joyga chiroyli qilib narx aytasiz. Siz so'rayotgan obunachilar bor edi aka kommentariyada. Ichida Elbek 100 dollarlik qo'y ko'p. Xo'p. Yo endi aka siz joydan olib kelasiz. Aytdim olib kelsangiz ekan aka 300 dollarlik qo'ylar bo'tsiz bo'ladi. Optimga bitta chiroyli narx ayting. 300 dollarlik qo'y ko'p masalan. Bitta 5 ta olgan. Optimiga endi baho 3.5 dan samsam narx so'raysiz. Optimiga 3 milliondan endi. 20 ta qo'y bir joyga Samarqandgacha dastlabkasi bor. Optimga 3 milliondan qilib berasiz. Optimga 3 milliondan qilib berasiz. Optimga 3 million so'mdan berasiz. Xo'p, ichidan aka bir 10 ta tanlab olsak qana bo'ladi unchidan? Endi kelishiladi endi. Aka mana bunaqalarni tanlab olsin. Bo'ylari ham 80 dan baland. Narxi nima deyapti? Bitta kommentariyada kutib qolamiz akalar. Bitta obunachini qo'yaylik. Yo'q, tavsiya qilamiz akalar. 8 ta qo'ydi so'ydirgan obunachi o'rniga 20 ta olsa. Dumbasini ham kallalariga qo'yadi. Yaqinroqdan olib kallalariga ham beringlar qo'ylar. Dumbalarini qani. Tetchis. O'ta go'zal ekan. Aka endi shunchadan beri qo'y chiqarmayapsiz agarda. O'zbekiston qo'y bozoridan chiqyapmiz deb aka qo'lingizni qilib ushlab aka bunday qo'lingiz siqib aka oldingizga kelib savdo qilsa aka optim olamiz mana shu 20 tadan bitta joyga deysiz aka ozginadan bo'lsa ham o'tib berasiz aka to'g'ri qo'y zo'rligi uchun to'g'risi aka yerga urib hali so'ra ham kelmayapti aka narxini ham chiroyli narxi narxni yaxshi aytdim o'zi nimaga misol 3.5 milliondan desam 3 milliondan berasiz 3 million 200 shunaqa frank kerak bo'lsa mana qo'ydi bor ko'rinib turibdi o'zi videoda buni maqtasa ham maqtamasa ham bittada biladi qo'ydi bo'yini ham boshqasini ham hozir misol birinchi o'rinda qo'ydi sortiga muhim ahamiyat berasiz. Alerga bo'ladilarini ham qarang. Uzunligini qarang. Qo'yiladi qani. Qirg'izistonda ham yaxshi qo'y bor. Charchag'i chiqsa yana ham zo'r ko'rinadi. Sort toza qo'y bor, ili sorti o'rtacha qo'y bor, sorti past qo'y bor. Sortiga baho berishaveradi obunachilar.
Ya sorta bilmem turibdi mana aka, kallalarni qaranglar. O'ta go'zal. Buni misol nechta joydan misol suvda gal bo'lsa, atrofda aynalib ko'rib kelib, qo'yib solishtirishaveradi. Sortini ham, holatini ham. Sifatlarini, figuralarini. Videoda qanaqa ko'rinayotgan bo'lsa aka, egalar xuddi shunaqa qo'yadi. Sizlar o'ylagandek qo'y. Bitta gap aytaymi elbi? Buni ikkita sal kichikroq sherigi bor-da. Hop. Ash 20 tani bitta olaman degan obunachi go'sh 2 tani bonus qilib qo'shib beraman 3 milliondan. 3 milliondan. Ha, ikkita qo'y qo'shib beradi 3 milliondan. İkkita qo'y qo'shib beraman, o'sha ikkita sal kichikroq, shularni sherigi. Hop. İkkita qo'yni qo'shib beraman, bitta olamiz, o'ttim olamizga obunachiga 22 ta qilib beraman. 20 tadan qo'yga 60 million berishadi. Bu 20 tadan 60 million berishsa, ikkita qo'y qo'shib beradi. Bonus qilib qo'shib beraman obunachiga. Et joni sog' bo'lsin aka. Ikkita qo'y qo'shib olaganlar mana. Akalar 20 ta qo'yga 2 dona bonus qo'yaman dedilar. O'zi 3 milliondan narxi zo'r bo'ldi akalar hozir. 3 million so'mdan mashq qo'yiladi, o'zi ham arzoradi-yu. Kichikroq, ular 6 oylik qo'zilar, mashinasi sherigi bor. Bulardan sal ikkitasi kichikroq ekan, lekin 3 milliondan 60 million berasiz akalar, 22 ta qo'y ulanga boradi akalar. 3 milliondan shularda o'zi arzi akalar. Gap bo'lmaydi. Keyingi partiyani ko'raylikmi, Zelyor aka? Akalar hisoralarda o'ta go'zallaridan kelgan, tozalaridan kelgan, Jalloboddan qo'ziladi qaraylar akalar. Bir-biridan zo'rlari chiqdi. Shaydan katta bo'lib ketganlari bor, qo'zini. Qo'zilarni qaraylar akalar. Shayda damini beraman deyapti akalar. O'ta polvonlaridan kelgan. Kallasi bilan bo'yni tulagan qo'zilar akalar. Mana qaraylar. Urug' boblaridan bor ichida, nasl boblari. Buni soni nechta Elyor aka? 50 dona ular soni. Soni 50 bosh ekan akalar. Ne ama şu bu? İçi de otaça hunu yiyor da bu sarı karıyla gelin. Bu bana karıyla bu. Hunu kele koyuna duruyordu iş şey edip ya. Bu kozu yiyken işte şey de yiyken. Dolası denem bu oraya. Sonu 150 de olsun bu da. 50 de sıkı yaptı. Eşi de yap böyle. Gelin mi? Sonu 150 deyken az 50 tası çıkarılı yaptı. O bu adam kelep halle olamam dediğin yolla ki çıkarı da yana bora gelin. Gelin hazır çıkarı 50 tası oranı çıkarılı yaptı gelin. Acıdın yana öldü. Şu bıçık yana haydi. Hala şuna bak. O öyle sivetini kaç tane geldi bu da. Ama şu boyunu da kula geldi. Hala bana zaman oluydu kareydi. Kupa gelin kaç tane de. Saysan faiz kaç tane yana böyle. O öyle. O öyle. Kuzuyor. Örme bir oluydu değil mi? Sort toza ekan. Bu garbanosni qaranglar, kela mana. Mana qo'y, garbanos ham. 85 90. Bo'ylari oldi 90 a? Oldi 90 santimetr ekan, kela. Qara, mana qo'ydi, o'ldi. Ha, ha. Bu yerda mana shunda 90 ekan mana qishlar. Bottalari 90 santimetr. 50 tane bitta joyga yozib tashlab ketgan O'zbekiston bo'ylari bor-a? Xo'p, donagacha 2 ta 3 ta oladiganlar ekan. 2 3 dollarni yonlangan dastavkalari bor ekan akalar. Mana yana men sizlar bilmadimmi, hurmatli o'rnashdi, o'ta katta qo'zilar. Qo'zilar deb kelib ko'rishaversiz. Million ham telefonda kichina ko'rinadi-da qo'y. Mana kallalar qani, kashdan jarbanoslar ham har tomonlamiz bor. Ularga narxini bularga ham aslida. Qo'lani elbi. Uzuni ham 90 dan uzun. Uzuni ham. Ko'rasizmi qatta turibligini qaraydi akalar. Elyor aka, siz obunachilar anchadan sog'inib qolgan. Shu bonuslaringiz sizni qo'ylaringizga va shu bonuslaringizga qiziqadi odamlar. Xalq xizmatida biz xalq bo'lsak, bo'laman endi. Mana obunachilar. Qaraydi. Buyurib qaray, qo'y. Sifat qaraydi. Avondim deganda. Mana hozir ham bir videoda birinchi shundan boshlayapsiz, mana aka 20 ta qo'yga 2 ta qo'shib beryapsiz. Bunaqasi bo'lmaganda. Bergan pulini chinkangina rozi bo'lib beradi-da, bizim qolsa 50 taga nechta 10 ta 50 taga 10 ta qo'shib berasizmi? Bunga qo'shib bermayman. Bo'ldi aka, narxini gaplashaylik, gapiring. Buni bonusi o'zi bilan ishlaydigan katta qo'zi. Gapiring narxini. 3 yil 4 yilda badalida O'zbekistonga Qirg'izistondan hali bunaqa katta qo'zi kelgan. Bo'y 90 lik qo'zi hali kelgan yo'q-da. Bitta eshitaylik-chi. Bunda oldi qochdi qilmasdan danga real 50 tani bir joyda olaman degan obunachiga 3 milliondan qilib beraman. 3 milliondan qilib berasiz. Ya'ni 32 dan. Alishtiring aka. Soni ko'p ekan. 20 ta o'lganda baraka qilib yubordim aka. Soni ko'p ekan aka. 1 millionlik qo'y ko'p qara mana. Misol mana sariqlar, bozorda 3.5 millionlik sariq. Kelaman. Qo'y mana shu qo'ylar 5 3 qo'ylar. Lekin o'sha o'tinning ichida ketaveradi. Mana shuni. Bu qo'y joyga borib ko'raveringlar. Kelaman shu haqiqatda 3.5 milliondan 2 shay qo'ydan katta mana shu qo'y. Shu alohida olamiz. Mana shu qo'ylar 3.5 millionlar. Mana shular.
Aka. Endi siz ularda men 3 milliondan o'tib berasiz. 50 tane bitta joyga olasiz, o'tib berasiz. Telefon qilib ko'rsam men. Qanchadan o'tasiz? Gapining. O'tadigan joyini ayting. Endi 50 ming desam yo'q bo'ladi. Soni 150 ta deyapsiz aka. Soni 150 ta deyapsiz. Endi obunachilar balki 150 tani hammasini olishar. 70 taga qarzdor kelyapti. Bundan 50 ta alohida. Bo'pti, 50 tani bitta joyga aytingchi, mana bitta joy obuna Toshkentga dastlabga qilib beradi. Toshkentdan qilib 100 mingni o'tib beraman. 5 million. 5 million ikkita qo'ydi pulni. Bularga ham bonus ketdi. 2900. 2900. Lekin tanlab olamiz deysa 3.5 milliongacha qo'yib bor. O'zingiz tanlab bering deysa, masalan, mashinaning ichidan 10 ta, 5 ta kichikroqlarini. Mashinani 29 ni qilmasdan 28 dan e'lon qilaylik. Agar obunachilar bitta qursan bo'lsa, 28 dan e'lon qilaylik. Kelib ustiga kelib sodasini qo'yib olasiz. 10 ta oladiganlar, 20 ta oladiganlar. Kelishaveraman. Bo'ptimki 28 dan bering. 100 issiq, mayli 2900 dan qilib beraman. O'shundan menga ozginadan balansirovka beradi xolos. O'tib berasiz aka, O'zbekiston qo'y bozoridan chiqsa o'tib berasiz aka. 2900 dan o'tib beraman. Yana o'tib berasiz, hammasini olamiz telefon qilsak aka. Bor beraki. Hurmatli obunachilar, telefon qilib aloqaga chiqib olasizlar. Qo'zilar o'ta katta lekin. Tavsiya qilaman. Yuragimdan tavsiya qilaman, qatta kirib. Qo'zilar. Endi o'zi videoda ko'rinib turibdi-ku. Mana bilasizlar aka, o'rtacha qo'y bo'lsa, videoda ja qiziqarli olinavermaydi akalar. Zo'r qo'y bo'lsa bir gap ham chiqadi akalar. Kallaran qaraydi. Ali. Har kim qo'yga solishtirishmasin. Belbel bu qo'ylar. O'zilar katta ekan hatto. Gap yo'q ekan. Qatta yurish unchalik yo'q ketganmi qo'zilar? Zolali qo'y bilan qo'yni farqi bor-da, hashanchi qo'ylarga solishtirishmasin. Belbel. Kimi aldı, kimi tatlı eken koyla ki reza bunu taydan uçup yeter elbi. Doğru. Balıvan koydular da bile. Eğer en kemi boyu saysan, en kemi boyu saysan. Asasıysa, sortu da gel. Sortu cüda zor koyla. Sortu zor eken, hatta az koyla. Eğer like'te biteden basıp beyle videomuzu yok kalmasa. Kendisi yok gelip görüşürüz kolamız. Eğer anne numara telefon kılıp alakaya çıkarsın. Eğer sağ oyla salamat oyla. Eğer kendisi yok gelip görüşürüz.